Zamonaviy shaharda sizga zamonaviy avtomobilni taqdim etamiz. Jack GS6. Barcha funksiya va qulayliklarga ega bo'lgan ushbu avtomobilning kapotini tagida 1.5 abyomga ega bo'lgan turbo dvigatel joylashtirilgan hamda unda 184 ta otkuchi bor. Avtomobil g'ildiragining razmeri R18, podveskasiga esa gap yo'q. 55 litrlik sig'imga ega bo'lgan ushbu avtomobilning orqa qismi bironta mashinaga o'xshamaydi. Demak, dizaynerlari yaxshi mehnat qilishgan. Bagaj albatta elektronni. Hamda avtomobil estetikasi uchun o'zining maxsus proyeksiyasi bor. Sizga kerak bo'ladigan barcha funksiyasi mavjud. Cruise control, 360 gradusli kamera, panorama tomli lyuk, hamda avtomobilni bezprovodnoy zaryadkasi, sidenya abagreflari va undan boshqa sizga kerak bo'ladigan qulayliklari mavjud. Mana bu bokovoy oynani yoqqaningizda orqadan tushadigan quyosh yoki boshqa yorug'liklarni kesib beradi. Bu degani, siz yo'lda ketayotganingizda orqadan kelayotgan yoki dalin yoqib kelayotgan odamlar yoki bo'lmasa quyosh tushsa, sizni ko'zingizga atrajat qilmaydi. Mashinaning orqa qismida esa o'zingizni qirol kabi his qilsangiz bo'ladi. Chunki orqa saloni juda ham keng hamda komfortlari yetarlicha. Shu avtomobilni esa hozirroq China Motors avtosalonidan xarid qilishingiz mumkin. Siz bilan Bekzod bo'ldi. Bu mashinaning narxi esa 330 million so'mni tashkil etdi. China Motorsda qoling, China Motors xalq tanlovi.